Stream. Sizlarga info berib o'tsam, UR jamoasi lobbida, Just jamoasi lobbida, Greek jamoasi lobbida. Heroda bitta minus bor, Pishda Aveda minuslar bor, Lasta minus bor, Preda minus bor. Boshqa hamma jamoalarimiz full yetib kelishgan. Va top 5 jamoasi o'yinchilarida jang. Yeba. Thanks. Great. Qayerda 5-raqamli jamoa. Shayk. Yaxshi, qo'lga tushgan jamoalarimizdan biri, aynan guruhida birinchi bo'lib chiqdimi? Shunday bo'lsa kerak. Pero PH jamoasiga qarshi. PH. Fantom. Bu jangda albatta g'alaba qozonsa, jamoadoshiga ham yordam bergan bo'ladi. Asta sekin zonaga kirib oladi. Da, zona tashqarisida. Kera o'yinchilar ketib qoldi. Rasul. Va bu yoqda PX jamoasi asta sekin zonaga kirib bormoqda. O'zbekiston, YouTube Zeus, Abu Ali. Juda tezkorlik bilan aytcha qidirmoqda. Ularni Shayk jamoasi kutib turgandi. Mana yaxshi Shayk jamoasi. Yaxshi unumli foydalana olishdi, lekin 5-raqamli jamoa nima qilish olar ekan? Va bu tomonda tog'a jang qilyapti. 5-raqam jamoa o'yinchisi. Bitta o'zi. Ja, qiyin. Granata. Yasharnoq. Voy. O'ziga ham tushib keldi. Voy, qanday? Tog'adan. Bitta o'zi yuplayapti lekin. Sehr.
yashir. Uzat deydi o. Tag'in olib ko'rmaymi? Hop. Shake. To'qqizinchi raqam jamoalar o'rtasidagi jang. Falcon. Stack ya. Ayar. Esa sport asosiy klublar kirib kelishmoqda. Dakazappas. Minus. Bakın qayerda bu? Ha. Здесь. Здесь и вот рaqam jamoa. Pigs family. Далее. Минус. Volkan jamoasi 5-raqam jamoani ko'rishdi. Ular yaqinda 4-raqam jamoa. O'yinchilari ham bor. Agressor jamoasi o'yinchilari. Falcon zona tashqarisida. Hop. Bu yerda nima ko'ramiz? Nok. Bo'ladimi? Bu yerda surda 18-raqam jamoa. Zero Revolution jamoasi. Falcon jamoasiga qarshi. Всех? Несокс? Ой, qanday Falcon jamoasi o'yinchilari yo'q. Tushmaydi. Minus. Ya, son 2 qurollar bilan 7 jamoa, 20 ta o'yinchi, predator o'yinchilari ham bor. Falcon jamoasi bu safar oxirigacha yetib kelishdi. Bitordi. Pigs. Alt. Nauncha qiyin ismlari. Psix.
7 jamoa bu yoqda 12 raqamli jamoa ham harakat qilmoqda. Sheyk tomon qanday ochilib bu yerda 5-raqamli jamoa va minusga uchradi. Va agressor qanday xato? Yerda jami 5 ta jamoa, 13 ta o'yinchi. Bu kichkinagina zonada hamma o'z pozitsiyasini egallashgan. Hammada kuchlar teng. Faqat Abuzada yolg'iz. Yaxshi. Litromaniya. Mafiyani nok qildi. Predator o'yinchisi. 3-chi, 10-chi, 4-chi, 9-chi va 5-raqam jamoalar. Albatta, undan oldingi to'p olgan jamoa Insiya sport jamoasi minusga uchrashgan. Zort. Boshqani birinchi boshlab berdi. U jamoadoshlari yetib kelishdi. Chexvak, Nezvax yetib kelish kerak. Aynan bu yerda ikkita o'yinchi yetib kelishi Falcondan. Predator jamoasiga qarshi Marko Minus va Jasik. Hop. Jasik aynan bitta o'zi Predator uchun kurashadi. 3 ta jamoa qolishgan kartamizda. Falcondan bitta o'yinchi. Nok. Va Nezox minus что ли? Falconda 2 ta o'yinchi. 4-raqamli jamoa. Agressormi? Yo'q. Agressor что ли? Agressor yetib kelishdi. 3 ta bo'lib. Falconda 2 ta o'yinchi, Predatordan yolg'iz. Bu aynan chorak final o'yinining, 4 final o'yinining birinchi guruh o'yinlari, ikkinchi match. Jasik Zort tarafidan minusga uchraldi Predator o'yinchilari. Va bu bilan top 2 aniq. Endi to'plar uchun kurashishadi. 2 3 o'yinchilar. Yashir. Oy, Litromaniya. Bir o'zi Zortni. Minus. Yo'q. Zortda yaxshi imkoniyatingizni yaratib oldi. Lekin mayda. Hop, biza agressor jamoasi Everest Yashir tortyapti. Ulardan yaxshi natija. To'plar 13 ta kill va Falcondan top 2, 13 ta kill bulardan ham top 3 ta. Predator jamoasi o'yinchilari 3 ta kill. Bulardan top 13 ta kill, bulardan 3 ta kill. Top 3 natija. Shayk jamoasi 2 ta kill, top 4. Ayetta jamoasi o'yinchilari 1 ta kill. Top 5. Last jamoasi o'yinchilaridan 6 ta kill, top 6. PH 3 ta kill, top 7. Top 8'da 2 ta kill Z jamoasi Insiya Sports 4 ta kill, top 9. A jamoasi 2 ta kill, top 10'da. PX top 11'da 1 ta kill. Hero 0 kill, top 12'da. DWP jamoasi 0 kill, top 13'da. 1 kill. Guruh jamoasi 3 ta kill, top 15. Just 0. Not o'rnida UR 1 ta kill, top 17'da. Agressor o'yinchilari hozirda g'alaba. Top ikkinchi matchda top 1, 13 ta kill. Mana yaxshi, 13 ta kill.
grafikalarni ancha sal pasaytirdim. Stream uzilib qolyapti. Maksimal ko'targan. Tez boshlashimiz kerak aylar. Ikkita match bor. Tak, aynan bir daqiqadan keyin match boshlanishi kerak.
Lobby kod necha? Kodni aytsam, turnir bo'lmagan ekan. Qatarasizlar, a? Yeba. Ketdik boshlaylik qani. Aynan bu 3-match. Agressor yeba. To'g'ri ekan. Agressor top. Ayiparo deydi. Mana Prag emas qo'y, turnir ayta. Turnir. Так. Задержка aytash. To'rt minutga chiqdik qo'y, ey. Manzallarda hammani sekaman. Ya, so'g'in o'tirib. Turnir cheki. Turnir ayta. Turnir. Bir bilan osonliq. Turnir. Chiqsa. Shaqa нормальный bo'ldi, borg'a. Oldindan beri qan bo'lib ketdimi? Что там? Графика. Супер, а? Супер мука. Barchaga omad, xayrli parvoz. Navob yotibdi, Falcon jamoasi o'yinchilari. Falcon jumping. He's now. Primos, что ли? O, bir nechta jamoa. Monaco, qiziq. Evet. Oy. Falcon jamoasidan ayni paytda bitta kill. 3-o'yin uchun. Mike, Tog'a, Nitromania, Neozox, Zord. 19 va 3-jamoalar to'qnashuvi.
Yapon jamoasida bitta kill. Hop, men bitta narsaga psiya qani? Psiya chetga tushadi. Hop. Починки. Hop. Вот так хуя. Psix. Va bizlar ikkita tomonda jangga olib berib ko'rsatishga harakat qilamiz. Zes bu tomonda Pachinki. Agressor hozirgina to'p olgan jamoa minusga uchratilyapti. Rahmat baba. Yashar Psix Everest. Psix Everest. Hidromaniya va to'g'ri. To'g'ri. Biz davom ettiramiz. Pachinkidan lavhalar. Rahmat baba. Beshinchi va 4-chi raqamli jamoalar. Shu. Nasibet o zamanlar var. Akıl sorgusuzluk etme. Uyar jamoasi o'yinchilari ro'jikda aynab. Shayk. Bizlar ikki tomonlama jang olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Agressor va 5-chi raqamli jamoa. To'qnashuv bo'lishi mumkin. Va bu tomonda 6-chi raqamli jamoa O'zbekiston aynan yolg'iz o'yinchi. Molat. Boray desam molat bor. Bu tomondagi bu Pachinki, chap tomonda Roshik. O'zida O'zbekiston. Hozirda bitta o'zi. Madara обязательно yo'q. Futbol jamoasi bor. Jamoasi kelishi kerak. O'zbekiston oladi. DBS. Sultan bu tomonda. Voy full minus. Shayk. Shayk assalomu alaykum qildi. Unga ikkinchi raqam jamoa. Ya'ni A-Knights. O'zbekiston. Rahmat baba.
kirib keldi. Alayt jamoasiga qarshi. O minus. Yashir. O'ynoq. Sexcha. Beshinchi raqam jamoa bu paytda Pachinki'ni tozalashdi. 7 ta kill. Ayni damda Pachinki chista. Buni amalga oshirgan Amayt jamoasi. Da, ana. Yo'q. A7 familiya. Amayt emas, A7 familiya. Zo'rdor, bir-biriga o'xshash jamoalar juda ham ko'p. Ha, to'q. Familiyami? 7-raqamli. Yo'q, Amayt bu. Great. Ikkinchi raqamli jamoa. Great team. Amayt va Great team. Juda yaqin bu jamoalar bir-biriga. Poker. Nice. Bu yapilishi mumkin. Pozitsiya qidirmoqda. Salom. Aynan shu yerda. Matador. Voy, mana-ku. Yana to'qnash. Aynan o'sha jamoalar. Gamer deb ko'rma shekilli. Poker. Nima qilishni ham bilmayapti. Yo'q. Elon. Gamer. Great team jamoasi va Knights. Elon. Qochishga ulgurgan. Ikkinchi jamoa juda kel g'alaba. Falcon. Hop. Falcon jamoasida ham nok bor, lekin Nezox yetib kelishgan. Yaxshi. Mashina bor. Nitromaniya. Hozirgina nok bo'lganda. To'g'risi olishdi. Ayni hisobda 5 ta kill, 5 ta PTS degani. Falcon jamoasida. A7 familiya jamoasida Patsaylat tirik qolgan. Ularda 7 ta kill. Yaxshi. Aynan eng ko'p kill hozirda shularda bo'lsa kerak.
Pachinkini tozalashgan jamoa tozalagan. Great. Knights 11 ta jamoa 31 ta o'yinchi. Insiya Sport qayerlardandir foyda bo'lib zonaga kirib kelishgan. Hero jamoasi ham bor. Yaxshi. Zona kirib kelishgan. Great jamoasi. Silent. Hali ham harakatni to'xtatishgan yo'q. Buni ketidan Falcon jamoasi. PH zona juda kichkina o'zgacha raqamga bor. Ismi nima? Zero Revolution. Как? The Revolution. Ой, mana qiziqlar biri. Kango. Silent. Jam. Lol dedi. Great jamoasi. O'yinchilari Falcon va Granta bilan kutib olishga harakat qilmoqchi. 12 raqamli jamoa o'yinchisi. Voy Falcon. To'xtamaydigan joyda to'xtadi, no lekin. Ularga pofiyligan sportlashsa. Ko'rinmadi shekilli. Falcon va Great 3 ga tur. Aynan. Mahmudovmi? 22-chi jamoadan faqat bitta o'yinchi qolgan. 9 ta jamoa va 27 ta o'yinchi. 22-chi raqamli jamoada bitta o'yinchi jamoasi uchun kurashadigan. Bari hammasi ketma-ket nok. Tutildi, no lekin Insiya Sport bor bu tomonda. Ketma-ket o'ziga kerakli testlarni olishmoqda Falcon jamoasi. Eng oxirgi o'yinchi. Hop, mayli. Insiya Sportchi. O'zi Qaraqalpaqstanni yaxshi egallashgan. Bu tomonda Shayk. Har doim tepadan ko'rinadigan jamoalarning biri Shayk. Falcon. Bu tomonda Insiya Sport. 3 ta kill. Va ular tomonidan harakatlanayotgan Zero Revolution jamoasi. Harakatlanyaptimi? Yo'q. O'z yoqasida. Yaxshi pozitsiya olishgan Insiya Sport jamoasi. 8 ta jamoa yana qayerda? Zero Revolution, Insiya Sport va Falcon jamoasini ko'ryapmiz. Psixda g'alaba. Yo'q. Insiya Sport o'yinchisida g'alaba. Usa kelgusi jangga joni kim? Kilo unda jamoadoshilar qarab berganda. Hop. Yana. Usa. Nok kapitancha. Yetarlicha teslari bor jamoalar to'qnashuvi. Usa fokus. Bu tomonda Zora. PH Salat.
To'g'rimi? Boshqa tomondan nok berib qo'ydi Falcon jamoasiga. Falcon jamoasida turg'azib olishgan o'yinchilarni. Zo'ra pana qidiryapti. Nezox. Kos. Sport jamoasi ancha qiynab qo'yishdi. Aynan Sport birinchi matchimizda g'alaba qozongan. To'plarni qo'lga kiritishgan. Mod. Yetib bordim uni ko'z tarafdan. Yo'q. Falcon jamoasi. Yana orqadan urib qo'ymasmikilar? Sport chiddatli jang. O'yinokos va kapitan. Va Falcon zo'ra qarab berdi. Falcon jamoasida killlar necha o'qiydi? 10 ta kill. PH, PH mana bu yerda ekan do'stlar. Salazar va Phantom. Yetib keldi, qosh. Phantom. Falcon Zero yo'l jamoasiga qarshi yurishni boshladi. Salazar, hop. Bitta o'yinchi edi o'zi. Mashinasi yoqasiga ketdi. Nezox. Itromania. Nok yana. Aynan o'sha. Psih. Nezox. Zo'ra. Kirib bordimi? Yo'q, ketdi u ham. Ya, prikol это. Yotib qolay desam, mashinasi yurib ketyapti. Dadosh. U yaqinida 12-raqamli jamoa ham bor. Qaro o'yinchilari yetib kelishdi. Dadosh yeb qo'ydi. Qaro o'yinchilari full bosim qildi bitta o'yinchiga va maqsadiga erishsa, bu tomondan bitta granti bilan hal qilib ketishi mumkin. Phantom aynan yetib borsa. Yo'q. Phantom yana turmayapti granti bilan. 5 ta jamoa. The Revolution, Shake, PH, Hero va Falcon. Yana bormi? Yo'q. PH, Hero, Shake, Falcon, The Revolution. Revolution tepaga chiqmoqda. Full minus Hero o'yinchilari. Hero o'yinchilarda bitta minus Rasul va ikkita killlar hisobida top 4 naq. Top 1 uchun kurashmoqda. Falcon, Zero Revolution, Shake, Sex qarab berdi. Aynan Hero uchun o'ynayotganda bo'libdi bular. Hero. Nezox. Yo'q. Yetmadi.
4 jamoa va 12 o'yinchi. Ne yozasiz? Falcon jamoasi Zero Evolution o'yinchilarini lobbiga jo'natishdi. Va bu yoqda Hero, Shake, Litromania bitta o'zi Hero o'yinchilariga qarshi. Nok Heroda jon kam. DBS ikkita o'yinchida ham. No, bu tomonda Shake o'yinchilar urib qo'yishdi. Va o'zlariga yaxshi imkoniyat yaratib olishdi. 3-3 kuchlar teng. Shake teamdan Psixnok, Nezox va Litromania. Va turozib olishadi Shake. Falcon. Topper uchun kurash. Jang. Tak. Albatta qiyin bo'ladi Shake jamoasiga. Bitta jamoada ham bitta nokdan Angel. Hech qayerga qaramay sona kirib kelib ulgurdi. Nezox va Litromania. Angel va teamga qarshi. Hop, Nezoxdan nok team. Angel yolg'iz. Voy, full minus. Nezox tochkasini qo'ydi. O'zida bu 3-match. Там ссылка же поеба. Там ссылка поеба. Hop. Hozirda Falcon jamoasida top 1, 12, 18 ta kill. Mabalo, va yana top 1, 18 ta kill va top 1 Falcon jamoasida. Aynan 3-o'yin uchun va oldingi matchda top 2 ni qo'lga kiritishganda Shake jamoasida ularda qolishayotgani yo'q. 11 ta kill, top 2. Hero jamoasida 2 ta kill, top 3. Zero Evolution jamoasi ham ancha yashab berishdi. 1 ta kill, top 4. PH jamoasi o'yinchilari. PH 6 ta kill, top 5 natija qayd etishgan. Last jamoasi 0, top 6. Linsiya Sport top 7, 3 ta kill. Night jamoasi 0 kill. Great jamoasi o'yinchilari 3 ta kill, top 9. A-A1 Family jamoasi. Falcon jamoasiga to'qnash kelmaganda yaxshi yurish boshlab ketayotganda aynan Pachinkini tozalagan o'yinchilar 7 ta kill, top 10. Just jamoasi 6 ta kill, top 11. Aggressor jamoasi o'yinchilari 1 ta kill, top 12. Predator 0 kill, top 13. PX jamoasi o'yinchilari 0 kill, top 14. Warlord jamoasi o'yinchilari 0 kill, top 16. 0 kill. Falcon jamoasida 18 ta kill, top 1. Aynan kelgusi yarim final o'yini uchun yo'llanmani umumiy natijada top 4 gacha yo'llanmani qo'lga kiritishadi yarim finalga. Har bir guruhda Falcon asosiy eng ko'p kill qilgan o'yinchi. Tak.
Bizlar kelgusi o'yinning ID'ni kutamiz. Yaxshi. Hop.
boshlaylik ey. Nima bo'ldi? Boshlab ketaylik. Tak. Turnir, voleybol turnir, Jigi. Ha? Aldım. Basamak ötteğini bastım. Şey. Tak. Turnir это. Boshlaylik bo'lib qolyapti. Eng oxirgi match. Tak. Landa, o'yin boshlandi. Tık tık tık. Barcha omad. Eng oxirgi match. Ne yazaksa samolyot.
O'zbekiston havo yo'llari. Ko'ramiz. Yo'q, Everest. Striker. Mehmet Baba. Agressor o'yinchilari. Hop, bu yerda ko'rishimiz mumkin jang. Agressor. Hop. The Revolution. Top Elon. Va Predator. Yaxshi. Ver Sultan. Ver, ya'ni 6-jamoa. Future Pubg. Kelajak PUBG'si degan jamoami? Ko'ramiz. Kelajak ma yoki o'tmish. Fix. Jasik. Tak. Harakatlanayotgan Jasikni Ali to'xtatib qo'la oldi. Last jamoasi o'yinchilari. Va u yerda Pubg World degan jamoa bor. Where qisqacha shunday ta'kidlab o'taman. 4 ta jamoa. Ko'ramiz. Jasik mod. Kill bermaslikka harakat qildi. Kim ko'rdi? Predator o'yinchilari. O'z jamoasi o'yinchisini o'z molotga yoqib yubordi. Lekin haliyam yonlarida. Va bu o'yinchi kirib ketdi. Kofiga o'yinchi ekan. O'tchi raqam jamoa Sultan. Mafia. Predator o'yinchilari. Marko. Bitta kill Markoda. O'yinchisi. U yara o'yinchisi o'ziga o'zi qildi shekilli. Minus. Sultan. 12-raqamli jamoa ham Las jamoasi ya'ni boshlash jangni ko'rindi. Imkoniyat. Mafia, Predator. O'zbekiston. Lobbimi? Yeba. Aynen bu yerda bitta jamoa bor. Ko'rmadinglarmi? U yer. Predator jamoasida g'alaba 3 ta kill. Last jamoasi. Dadoshdan Sultan Nok. Aynen hozirda g'alaba qozongan. Predator o'yinchilari. Revolution. Ular ko'rshyapti. Last jamoasi hujumga o'tdi. Dadosh qilib berganda. Rahmat. Dadosh Matador. Diyor. Voy, full. O'zi ham bor. Rahmat. Dadosh. Ahmet qoldi, Ahmet. Hop. Predator o'yinchilar qarab turadimi shunga?
3 ta nok. Hisobda 5 ta kill. Va bitta jamoada yengan jamoalar 12 va 10 raqamli jamoa. Predator va Last jamoalari. Endi qanday tugar ekan? Predatorda 3 ta kill. Lastda 5 ta. 3 ga 3. Har ikkala jamoada ham bittadan minusga uchragan. O'yinchisi bor. Demirxon. Qo'ydi. Shunaqa. Tak. Last Ahmed. Rotatsiya. Matador. O'zi olishadi. 3 ga 4. Predator o'zlaridan ko'radi endi. Marko. Darg'ani endi bastaldi. Marko. Last Ahmed. 14 ta jamoa va 45 ta o'yinchi. Mafiya. Fena o'tkazmaslikka harakat qildi. No. Epladi mafiya. Bunday qilsam ko'rnaslarga. Marko. UMP и Kalashnik. Marko tomonda Kalashnik. Marko Ahmedga jangda berib qo'ydi. Mafiya qarab bersa kerak. Mafiya. Hop, 0. 2 tur. Ustunlik aynan Last jamoasi o'yinchilarida. Predator nima qilib bera oladi? Hech kim aralashayotgan yo'q. CWF Matador. Mafiyaga nok berdi. 0. Yolg'iz. 0. Hop. 4 ga 1. Ko'ramiz nima qilib bera oladi. 0. Bitta o'zi. Predator o'yinchisi. Kim aynan yaqin? Dadoshmi? Tomonga bitta nok bera olgandi, lekin no. Lobbida hozirda Predator o'yinchilari 8 ta kill. Last jamoasi o'yinchilarida omad kulmoqda. Ancha. Zara. Shunisi kerak. Okay. Elite Sports. Hop. Aggressor bor jam. Hozirda o'yinda. Falcon ham bor. Top Family. Yo'q, Knight jamoasi. Top ham bor ekan. PH, Damirxon. Ayette Family. Notorious Sports. Menimcha shaxsiy fikrim, menimcha Falcon jamoasi aynan piteslar yetarli. Lekin yo'lda Last ham keraklicha piteslarni qo'lga kiritmoqda. Hayron qoldirishga davom etmoqda. Hop. Fight, PH. Elite Sports. Yetib kelishdi. Sir. Shot. Last jamoasi orqasiga ham bir nechta jamoalar yetib kelishdi.
Bir. Elite sport oyuncusu. 19 raqamli jamoada. Told El Her. Ayettik Knight oyuncusu. Ularım yetib kelishgan. Davay natija ko'raylik. Lekin 9 va 5 raqamli jamoalarni ko'ryapmiz. Hop, bizlar. Aynan boshqa tomonga harakatlanishga to'g'ri kelyapti. Bizlar aynan. Ayt kerak. PH va Falcon. Falcon jamoasida 5 ta kiyo yana. Great jamoasi. Ayet Family. Like Sportga qarshi agressor Inse Sport yaqinida. Hop, qanday ma'lumot yana? Tutsak, hop. Bastıyor. Silence. Abuzada. Eng oxirgisi hozir ko'rsatib beramiz. Oy. 5-chi raqamli jamoa lobbida. Agressor. Mana serga agressor. To'rtinchi raqamli jamoalar qarshiga. Shoh top knock. O'rtada qolib ketgan ikkita jamoa. Iloji yo'q bo'lsa. Matador. Buni yo'qlash ancha zona chekkasida. Matador bitta o'zi. Great jamoasi ham kirib kelishmoqda. Great Matador. Su WF Matador. Ikkita jamoada ham Matador degan o'yinchilar to'xtashmoqda. Pas jamoasi va Great. 12 va 22 raqamli jamoa. Great Matador yoki CWF ya'ni last jamoasidagi bo'yicha pul meros. Great
Loksel. Ahmet. Hop. Sonra ancha kichkina Falcon. Sport. Voy, yana tashmoqda. Kazanbas, ikkita kill. Ular hisobida. Falconda. Bitta o'zi qolib ketgan. Endi sport o'yinchisi. Ha, birga bir psix. Va nukus. Psix. Mana ishkarsa kirib ketdi. Va nukusda. Qaraverishga mashina yo'q. O'tta jamoa o'yinchi. Falcon. Oltta jamoa 20 ta o'yinchi, Alloh jamoasi. Ayni damda minusga uchratilyapti. Knight o'yinchilar tarafdan yaxshi olishdi. Damirxon bitta o'zi. Qayerdan paydo bo'lgan kirsa. Kim g'alaba qozonadi? Shayk. Falcon. Maydonda Falcon jamoasida yetarlicha potensiyal bor. Shayk. Knight. Insiya sport jamoasi qayerda? Falcon. Litromaniya bitta o'zi qoldi. Va safe'da jamoadosini turg'iza oldi. Va full jamoasini turg'iza olsa kerak. Kazanbas. Daki o'zi Insiya sport o'yinchilari. Va bu tomonda Shayk yana top uchun yetib kela oldi. Shaykda bitta sar yetadi deb o'ylayman. Knight. Ular ham bir necha bor topga yetib kela olishdi. Yo'llanma faqatgina 4 ta jamoaga beriladi. Yarim final uchun top 4lik yarim finalda uchrashamiz. Daki Kazanbas o'zi Knight. Falcon jamoasi full. O'yinchi. Daki knock. Xato pozitsiyasi tanlab qo'ydi. Shayk, u yoqdan turib kill olib qo'yishga jasta jamoa ekan bu. Oldingi o'yinda bir necha bor ko'rgandik. Kazanbas bitta o'zi Insiya sport uchun top 4. Natija hozirda ko'ramiz kim 4-o'rinda lobbiga ega bo'ladi. Endi Insiya sport shunga yaqin. Bitta o'yinchi jamoadashini turg'izmoqda. Va granata psix tomonidan. Oy! Ikkita o'yinchida ham jon kam. Psix yana Ela. Yo'q. Shayk o'yinchisini yutdi oldi. Kazanbas.
Bu tomonda Sheikabek va shuni to'g'azishdan TM degan o'yinchi orqaga qaytmoqda. Kazanbas yana Noakli Tromaniya tarafidan Sheik Knight Falcon va Insia Sport top uchun kurashmoqda ayni damda. 4 ta jamoa va 13 ta o'yinchi. Insia Sport zona tashqarisida mashina topdi. Zona. Tashakket. Ikkita o'yinchi ham zonaga yetmasa bo'ladi. Naqd 4-top tor Insia Sport. Falcon jamoasi ham zona tashqarisida top 100 o'girdi. Va Sheik jamoasidan bir nechta o'yinchilarni ushlab qola oldi. Knight jamoasi o'yinchilari 4 tasi ayni damda zonada va Sheik jamoasiga qarshi kurashadi. 2 ga 4 o'zlarini yaxshi vaziyatga chiqarib olishdi. Knight jamoasi ko'ramiz. Sheik 2 ga 4 matonat ko'rsatadimi? Yaxshi o'zlarini o'rnlarini egallashgan, lekin Sheik jamoasi ham ancha kuchli. Komik. Ikkita o'yinchidan jon kim? Topper Knight jamoasiga juda yaqinlashmoqda. Komik va 4 ta ham bosim qilishga yaxshi. Top yalondan bitta granata evaziga oxirgi kill va top 1. Barcha rahmat va omad. Keyingi match aynan yarim soatdan keyin uchrashamiz. Va hozirdagi natija Knight jamoasi o'yinchilarida top 1 ko'ryapmiz. 7 ta kill. Gamer Arnold Elon Poker. Yaxshi o'yin, yaxshi taktik joylashuv va Sheikdan yana top 3likda ko'ryapmiz. 4 ta kill. Sheik. Falcon jamoasi yana yuqori natijalar bilan ko'zga tashlanyapti. 7 ta kill ularda ham. Top 3 Insia Sport yana tepadan ko'ryapti. 4 ta kill. 3 ta kill top 4 natija. Amerikan raqibda bitta o'zi. Dadosh Las jamoasi o'yinchilari 12 ta kill top 6. Grey jamoasi bitta kill top 7. New Gaming bitta kill. Aggressor 2 ta kill top 9. Elatia Sport 3 ta kill top 10. A-A1 Family bitta kill top 11. PH bitta kill. Z Revelation 4 ta kill top 13. Predatorlar 3 ta kill top 14. Hero 0 kill. Future Warlord jamoasi 0 kill top 16da. PX jamoasi bitta kill top 17. Hop. Knight jamoasi yaxshi top 1 7 ta kill. Biz kim? Qaysi jamoalar top 4 natija qayd etgan ekan? Sudavliyev Matador eng ko'p kill qila olgan o'yinchi 6 ta kill. Tromaniya eng yaxshi o'yinchi top e'lon oxirgi killni chiroyli tarzda qo'lga kiritdi. Bitta granata evaziga qarshi dushman tomonidan ikkitasini yo'q qila oldi. Qanday chiroyli o'yin. Tak. Tak.
Tak. Keyin chatda gaplashamiz. Chatda. Savollar bo'lsa yozasizlar, ha? Chatda zadержка yo'q. Like bosamiz, like. Yigirma uchu 00mida degandagiku. Boshqalar 23:00dami keyingi o'yin deganiku. Давай chatda yozishamiz. Ayni damda dam menda. 23:00da keyingi match. Так. Хорошо. Статистика. Хорошо. Так.
Rangi alışkanlığı bile olmaydı lan. Olmaydı koy. Eva. Tamam.
Pragmiz turnir qo'y. Turnir. Yana sevgi turnir qo'y. YouTube masxara o'yinlar o'ynab turg'ay.
Сразу va tak. Bunday seriallarda yozib yuramizda. Tak. Keyingi matchlar уже boshlanib ketgan yigitlar. Tak. Ayron. Tak. Qaniydi hamma jamoalar kirib, matchni ertaroq boshlasa ekan. 4 ta match. Akkaunt ID'niz necha? Ha, mana. Foto'sajamizmi? Yeah, ba. Foto'sajapta.
Tak. Bizning chekichanlar qayda? Davayda like bosib chiq. Tak. Ayni damda bizlar shay holatdamiz. Hop. Ko'raylikchi qani. Bo'ldi. Eng oxirigacha stream qilamiz. 4 ta match bo'ladi deb aytdim. Yes. Yes. Vision. Sizlarga bergan ro'yxatda nechta jamoa bor edi? Bizlarga bergan jamoalar ro'yxati 18 ta. Yaxshi. Pragmas turnir bu, turnir. Turnir bo'lib o'tar. Ichki xotirjamlik. 3 daqiqadan keyin start o'zi.
jamoalarimiz uchun 16 ta daqiqa berishgan kirishib bo'lish uchun. 5 like this is gaming and chaos. Hali ham boshlamadim. 18 ta jamoadan 78 ta o'yinchi juda ham ko'p-ku. Barcha qolgan safar bo'lgan jamoalar. Qancha? Kumush. Kim chiqapman? Marsal qilmaydi. Ketdik. O'ynayotgan jo'qsan chiqartanda chiqmaydi deb ayt. Ma'an nima bilasan? Nie, war Pubg, что ли, ебать?
yaxshi. Vaqt to'g'ri qo'yamiz bizani. Vaqtda. Hammaga xayrli parvoz tilaymiz. Qanaqa bo'ldi? Streamda сөйлесегеннен. Hozir bak bo'lyapti. Like sport, PH. De. Yaxshi. Demak, boshqa bu. Ya, ko'rib qani. NGP, ya'ni Neve Gip Up jamoasi. Ancha tanishib oldik jamoamizni. Bitta o'zi. Knock. 3 ta knock 701 jamoasidan hozirda. Neve Gip Up jamoasi yaxshi boshlab olishdi. 20 ta. Jamoa 75 ta. Kio. 101 jamoasi hozirda. Lobbidami? Yo'q, lobbida emas. Ayni paytda bitta o'yinchisi tirik. Evet. Tak. Burada 0-10 New Era jamoasi o'yinchisi. Va kimlarda PH'da jang, hozir ko'rsatamiz. PH'da jang bo'lyapti. Neviki pap g'alaba qozonda. Umidjon Chotam. Umidjon davomli jang ko'rsatmoqchi shekilli. Bu nima qiladi? Uz Humoyon. Top kelibdi Umidjon. Eng oxirgi o'yinchisi Neviki pap jamoasi. Hop. Back minus. On ikki, bir, yanacha. 23 Lakers 23 va TikTok jamoasi o'yinchilari. TikTok.
Oy. Nima bo'lyapti? Bırak. Joha. Vasco. İktaki. Kibar. Olib ketishga tayyor. Qiyin. Mashinasi tutab yotibdi. Sotam. Assalomu alaykum. Siz. Acaba 68 oldu. TikTok hop. 212 yaxshi rotatsiya. Burada uchragan. Nope UK. Hop. Jamoasi turishda harakat. 0 New Era jamoasi. OZX Gaming. Burada bir to'rtfinal o'yinlari. Voy, kimlar bu? PH. PH va Jumuzga kontrchilar ham jamoalar qarshiliga 4-4 Phantom chiqasiga chiqib ketdi-ku. Rastazor harakatni boshlatsa, o'yinchilarimiz Detmokidan Kawasakiga knock. Kawasaki qayerda ketib qoldi? Yes. Untuk raqam jamoa qanaqasiga to'p qo'ymaydi? PH allaqachon ketib qo'yishgan. Elite Sports. Yo'q. Elite shmataslar. Nolanıyor. Era Vision Sports. Güzel ulan topik. Rusa. Hop. Explode. Jamoadasi knock. Va 0 on New Era. Va Vision Sports. Qarshiliga Ryzen. It's to his knock.
Raqobatdosh bo'lyapti, yaxshi. Era jamoasi ham. Ryzen yaxshi. O, bir nechta kiyo. Biznes sport, g'alaba. Aynan bu joyda 3 ta kiyo. 1-0 Onevera jamoasini lobbiga yuborishdi. Tizoniki 1-1. Hop. Ghost. Bitti o'zi. Jamoasini bunday vaziyatdan olib chiqaradi. Ghost. MVP. Tizoniki va MVP jamoasi qarshiga. Hech kim yo'q bu. Va yuqorida Nevegi Pubg jamoasi o'yinchisi. Yolg'iz o'zi. Kill kerak. Harakatda. Men seni ko'rmadim, sen meni ko'rmading shiori bilan 8-raqamli jamoa o'tib ketishdi. Zoniki. Nevegi Pubg yolg'iz. Yo'laki sportda. Jang. Ayub. Qanday xato? Minus. Uchta jamoa kartamizda. Nima bola, ey? S1 va MG. Boksyor. No. Boshqa tomondan jamoadoshi qarab berdi. U Abu top edi. Motion. Boksyor. Abu top. Va yana bitta o'yinchi kim? Minus tole. Na o'zi 3 ta o'yinchi ekan. Diali. Rambo, Davud, Tommy. Birinchi raqamli jamoa. Aniqsini bizlarga bermagan. D jamoasi o'yinchisi. Prime. Prime jamoasi o'yinchilari baliqdek suvda suzishmoqda. Yoki aytmayman. Qanday joylashgan? Salom aytib qo'yamiz. Prime, Aziz, Relax, Asunov, Ryzen. Prime jamoasi va Ali. Chotap. Ona chiqarishga ayni paytda bir nechta jamoalar kirib kelishmoqda. PH, Vision va Uzix Gaming.
Hop. Desant. Bitta o'zi. Vision. Shanto. Vision Sport hamda PH. Phantom. Horizon. Storm. Kamiga mashinasini ham yorib tashlashsa turg'iza oladimi? Onlayn paytda kichrayib borishda davom etmoqda o'ta jamoa va 32 ta o'yinchi. Vision Sports kellar soldi. 3 ta haligacha. Ola, qancha kichrayib bormoqda. Twist. Storm bor. Juftlikni rostlash kerak degan gap bor edi-ku. Aynan o'sha. Business Sports 10 ta jamoa va 32 ta o'yinchi qolmoqda. Kartamizda Star jamoasi 212, S1 va Lakers 23 jamoasi o'yinchilari. Vision, Twist, Storm. Yaxshi yetib olishdi, turg'iza oldi jamoadosini. TikTok. Like Sports. Shaw. Guess erased. It's secure. Cepada Elite Sport. Pasta 212. Kuramiz 212. Boshqa tavakkal qilmoqda. No! Bitta o'yinchi qolmoqda. 212 da. Full minus. Jamoadosdan turg'izish kerak. Nozona yurib bormoqda. Yo'q. Bunda unga 1 daqiqa vaqt bor. Turg'iza oladi. TikTok. Odstag, ja. Ja. Rein. Prime jamoasi o'yinchilari TikTok o'yinchilar tomonidan armachatundoq bo'lmoqda. Ketma-ket. Qatoriga emasdir. Prime o'yin oxirgi o'yinchisi ham mashina tagida qolishdi.
NKS. Full minus. Lobbyga otlanishda NKS o'yinchilari ham. 8 TikTok. Full aynı zamanda tirik qolishgan. PH Vision. Yali. Samurai. Va Optimus bitta o'zi. Va ular ham lobbyga otlanishda. Top 6, natija 6 212 Esports. Vision Esports, PH Yali. Eng oxirgi o'yinchi qizil kitobga kirgizilishiga sal qolgan o'yinchi. PH TikTok Vision 212 va D Ali kill yo'q. Phantom va Storm ayni paytda masalan hech bo'lishgani yo'q Vision o'yinchilari bilan o'zaro. Phantom Storm nima qilib bera oladi? Ayni paytda zonaga kirish kerak. Ularning oldida esa Vision Sport jamoasi bor. Va zona yurib boshladi. Vision Sport va 712 Sport o'yinchilari o'rtasida jang. 11 ta kill 712 o'yinchilarida. Vision Sport hozir trade. Pop. To is knock. Vision Sport o'yinchisi. Shuttagina qoldi Vision Sportdan 712 ancha bosim qilyapti va chap tomonda TikTok o'yinchilari qarab turibdi. No. Tayyor hamma narsaga mod kelib tushdi. Va ulgurdi. Sway va Kayaki ustiga bostirib keldi. O'zaro bayron 212 Stranger va ega Kawakinoq. Uchta jamoa ancha ter to'kishyapti. Rusa Ryzen Vision Sport lobbyda lobbyga jo'natildi top 3 natija qayd etishdi va TikTok va 212 jamoalar qarshiga. Oy, assalomu alaykum. Star Power. Qanday uzatma? 2-3 edi, endi 1-3 avial. Avial, tashqarisida. TikTok o'yinchilarida 16 ta kill, top 1. Top 1. Arzan, Vasco Power, Kayaki, TikTok o'yinchilar 16 ta top 1. Hop 212 da. 12 ta kill, top 2. Vision Sport 5 ta kill, top 3. PH 4 ta kill, top 4. D 0 kill, top 5. Top 6 da. Top 2 Sampaydiat, D 6 ta kill, top 6. NKS 1 ta kill, top 7. Prime 1 ta kill, top 8. LT Sport jamoasi 2 ta kill, top 9. Espar jamoasi 7 ta kill, top 10. Killlarga boy o'yin bo'ldi. Lakers 23 jamoasi 0 kill, top 11. Uzix Gaming 1 ta kill, top 12. MG jamoasi 0 kill, top 13. Nevegi Pub jamoasi 5 ta kill, top 14.
MVP jamoasi 2 kill top 15, UK 4 kill top 16, 0-10 era jamoasi o'yinchilari top 17 da 0 kill, 0 kill top 18 da ular 9 o'rinda bitta kill, 701, 0 kill top 20. TikTok jamoasi o'yinchilari ayni paytda 16 kill top 1 bilan peshqadam. Rossiya albatta. Bitta kill top 2da. Yaxshi. TikTok Baskain ko'p kill qila olgan o'yinchi ayni match uchun biznes sport o'yinchisi Rusa eng yaxshi o'yinchi Faskot eng oxirgi killni chiroyli tarzda g'alaba nashidasini surdi. Hop. Bizlar keyingi matchni boshlashimiz zarur. Tak, boshlashimiz kerak. Kelmadi haydi.
Что там, шеф? Что там? Qaraqalpaqstan. Намазсызбы? Nasıl? Aman soqala berdi. Aman. Что там? Varsın mı? Aman barım soq. Lisevka legioner болып келіпсің ғой. Қораға айтып келсің ғой. Oo. Bekar yerine soq ketdi. Populярны sorma. Маған да керек қой сол сарап басып жатырмын ғой шеттен. 7000 ұтылып жатыр деген сияқты. Адам жинамайында, адам емес. Деді. Сен бе жаздықсың? Ладно. Нешінші рет? Ананың қасына шығып тұр ғой жазуыңыз. Не істейсің ол жүре бер, бесефті. ID кім айтқан? Qaga şatan ba? Ya, zatpa. От ойнаймыз. Жаңа бірінші матч қосылып желі 3 матч başlıyoruz. Qalay oynat? Allah. Ойнап жатыр. Жақсы ойнап жатыр. Енді әзіргісінде жоқ. Почти. Екеуі ма бір. 24-ndeki rosterda bilib qapayar почти yarmi Qaraqalpaq bu. Ага, это быт тұр екен. Öyle. Köpek var. Konrad var. Kef var. Қызарым Жеті жамап Qaraqalpaq қызарам Tugay қорқатындай. bası var. Қызарым қорқытатын команда. Kayru var. Бля. Bärim bu qo'rqib ketdi. Пупа жоқ па еш? Uluma davom etmagin men. Papa ya. Сен балалар ұйықтап қала ма? 81 болды айналды. Бak. 223 ма? Все. Чики-чаки. Онда мен кеттім. Турнирге. Дайчы. Сөйлесеміз. Бар, Ahmet onunla beraber. Ahmet. Так, жерге басып шығып келген. Біз жеке чалар ғой.
Так. Совхозga sal qoldik. Ey, va nima bo'lib ketdi? Bitta jama qilsak istamoqchi. Ekipaj, hop. 701. Okey, hop. O'zi semingle vision sport jamoasi tomon. Yugurish. Hop. Cross. Big pop. Hop. Transparans solar chirayishda davom etmoqda. 13 ta jamoa qirg'oqda. O'yinchi 13 ta jamoa borga o'xshamaydi. Like sports, sports. TikTok jamoasi. PH. Ekas. Yigirma uchinchi va 4-chi raqamli jamoalar qarshiligiga kriminal Kes против 212 jamoasi o'yinchilari. Здесь. Ой, qanday zajim. Ekas jamoasi o'yinchisi. Alliance egoist of France. Yaxshi. Criminal. Egoist. Frutella. Здесь. France. Aynan kriminal tomon kelishmoqda. Gaz jamoasi o'yinchilari.
KAKKAUNT OZX Gaming. Zens. Kes va 212 jamoasi o'yinchilari. Kriminal Lock. Silas. Egoist nok qilishga ulgurgan. Rotiala. Zens. France. Belki Sport. Bitti jamoa. Sutta o'yinchi. PH never give up. Prime. Belki Sport. D o'yinchilari. 302. Hop. PH. Gaske. Phantom. Vay Hatay Qaraqalpaqstan. Ayup. Nishonda Phantomda tomonidan. Never give up. Ketma-ket noklar bu jamoada. PH tomonidan. Qiynoq ostida. Starb. Ko'ramiz kimning foydasiga kelar ekan. Kill. Bir kill. Bu juda zarur. Bu test degani. Va never give up jamoasi lobbiga otlanishdi. PH tomonidan. TikTok jamoasi o'yinchilari. KAKKAUNT. PH. Like skilloch raqamli jamoa. Skilloch. TikTok KAKKAUNT. Arzan. KAKKAUNT harekatda. Arzan jamoadosh tomon kelmoqda. Sakkizta kill jamoadoshi. Bu hisobda. PH. İki jamoasi. Noob. Enkes va 0-10 New Era jamoasi qarshilikları. Satamiz. France. Nutella. Zens. Bir nechta jamoalar qarshiliklari. Uy. Zens ushlanib qoldi. Nutella. France. Güreşmekte. PH. Belki Sport jamoasi tomonidan uzatilayotgan o'qlar. PH o'yinchisi Phantom tomonidan. Har birida bitta kelgan hozirda.
Frans. Mükemmel. Aracama sonuçları. Oyunlara kap geçmekte. Hop. Bular kim? 8 jamoa. Qizg'in pallada ayni. Era PH. X kvar. Sezonda yoniga. Storm keldi. Era. No. Arkadaşlar Storm kuruluşga harakat PH o'yinchisi minus Enkes haliyam jon saqlayapti. Top 5 naqd va Fransiya javob o'qlari 201 o'yinchilar tomon. Caption Like Sports Joha ketma-ket jamoalarimiz minus bo'lishyapti. Sonic Podcast 23-raqam jamoa. Podcast 23. Hop. 202 va 212 Aliyam 3 Kevar Shoh Kevar Novak jamoadoshi Sonic Kesir va 3-chi Like Sport full lobbyga yuborildi. To'rtta jamoa Enkes 202 212 va Like 23. Biz kutmagan jamoalar o'yin oxirigacha yetib kelishdi. Stranger 8 kill umumiy. Yaxshi. Strach top 4 natija jamoasi uchun. 312 jamoasi o'yinchisi va Like 23 va Enkes o'yinchisi Frans. Frans tomonidan 212 o'yinchilari lobbiga otlanishdi. Hop. Frans 1-2 holatda nima qilib bera oladi jamoasi uchun? Kibr va Sonic kelmoqchi. Qo'llab o'tiramiz. Fransiya Enkes o'yinchisi Kibr va Sonic. Bu qanday uzatma bu? Sonic Frans vaziyatni foydalab qolish kerak. Top 2 Enkes, top 1 Like 23. Bizlarda Sonic 23, Rock, Jaha 23. Hop, keeper. Top 1 Like 23. 3ta u kirsa ham top 1 olib ketishyapti. Like 23 o'yinchilari. 5ta kill top 1 Enkes o'yinchilari. 6ta kill top 2. 212 jamoasi o'yinchilari 9ta kill top 3.
ikki jamoa so'ngchilari bitta kill. Top 4. 2 Давайте sport jamoa so'ngchilari 12 ta kill. Top 5 PH 5 ta kill. Top 6 0 era 3 ta kill. Top 7 Not jamoa so'ngchilari 4 ta kill. Top 8 Tipto o'yinchilar 9 ta kill. Top 9 Neveki Park jamoa so'ngchilari 0 kill. Top 10 D o'yinchilar 0 kill. Top 11 Prime jamoa so'ngchilari 7 ta kill. Top 12 UZX Gaming 1 ta kill. Top 13 Vision Sport top 14 va 0 kill. MC 2 ta kill. Top 15 MVP jamoa so'ngchilari 0 kill. Top 16 0 kill. Top 18 201 0 kill. 18 hozirda top 1 natija qayd etgan Legacy 23 jamoa so'ngchilari 5 ta kill. Chiroyli g'alaba. Lab qolamiz. Shoh yaxshi o'yinchi. Legacy Sport o'yinchisi Shoh top eng yaxshi o'yinchi. Ha, bu yoqda VF Shoh eng ko'p kill olgan o'yinchi 8 ta kill. Legacy 23 o'yinchisi Sonic eng oxirgi Bella jamoasi uchun eng kes o'yinchilar ustidan g'alaba qozonib top 1 ni hajay etdi. Так, tezroq boshlansa bile. Oldingi match rosa uxlab qoldim. Boshlaylik bu qo'lyapti, boshlaylik, ey.
Alo, alo. Oh, Uxlab qolmadilarmi? ha? Uxlab qolmadingizmi deyman? Yo, nimaga? Boshlaylik. Karta tugadimi? Allaqachon tugatdi. Sizda rez bormi, rezultat? Ha? Streamda Menga bor. screenshot qiling, meniki qotib qopti, bilet. Men bu bo'lyaptimikan deb qaramabman. Quloq qo'ygansiz-ku, bля. Streamda menda, Yo, bля, streamda ko'rsatganman men. aha, bo'ldi, tushunarli. Hozir ID tayyor turibdi. Deyman, men bu qotib qolgan ekan, men buni bunaqa qilyaptimikan deb. Ha, streamda bor menda. Bo'ldi, hozir men Streamni tayyorlayapman. olasizku. Ha, Bo'lmasa bo'ldi, screenshot tushunarli. olib qo'yaman a. Agar screenshot iloji bo'lsa olib qo'ying, hozir shuni ID tashlab olay. Mana tashlayapman sizga. Aha, bo'pti. Mayli. Va. Menga o'xshamayapsan. Короче. Скриншот olsak. Boshlaymiz kerak. Chekichalar. Like, go!
bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deb, men qayta aloqa qilib, tink etib qo'ydim. Nobody can stop me, nobody can drop me. Call me Rambo, I'm a one-man army. Headshots, anyone against me like a zombie. Knock you out like Rocky, I'm a renegade. Renegade. I'm a renegade. Renegade. I'm a renegade. Gotta show you what I'm made of. Took my own path, answer to no one. I make my own rules, never agree to no one. Like Tom Cruise, yeah, I'm the Top Gun. I can do this for hours. Got my mojo back, Austin Powers. I'm on my stealth mode, catch me off the radar. All blacked up, that fade up. Like Neo, I'm the one. I'm second to none. I shine like the sun. That's why they call me the Dun. Nobody can stop me, nobody can drop me. Call me Rambo, I'm a one-man army. Headshots, anyone against me like a zombie. Knock you out like Rocky, I'm a renegade. Renegade. I'm a renegade. Renegade. I'm a renegade. Ya. Oh, şiş maç. İyi konuşalım. Organizatsiya ғой, nega o'zbekcha bilmayman, себебі олардың тілі ғой. Енді мә, деп екі сағат. Осы түсіндіріп демалған жақсы. Бұл Өзбекстан турнирі жеге. Сіздерге нормально өткізу үшін біздерге сен отырып тұр. Olmuş da Qaraqalpaqstan турнирінде Qaraqalpaqstan, Өзбекстан турнирінде Өзбекстан емес. Слай өсіп барамыз. Давай. Жеге, жайласайық қане. Тезірек орнына алсақ, тезірек басаймыз. Уже уақытынан 1 минут өтіп кетті.
Tak. Barchaga omad. Bu 3-chi karta. Karta ham iloji bo'lsa aytmam, screenshot tashlab bering. Tak. Gas jamoasi o'yinchilari. 17 ta jamoa, 62 ta o'yinchi. Shotgun Race. MG va Gas jamoasi o'yinchilari. Jang allaqachon tayyor. MG Qaraqalpaqstan. Gas va MG. Kim kuchli? Kuchli. Kuchliroq. 17 ta jamoa, 61 ta o'yinchi. Qaraqalpaqstan Zens tomonidan knock. Korsant MG. Bu tomonda Strelok, Jama. Ayni paytda yaqin kelisha olmayapti. Tezroq kelishi kerak. Albatta Zens qarab turgan bo'lsa kerak bunga. Qaraqalpaqstan knock. Afu minus. 3ga to'g'ri holat, lekin ko'rsatib bitta o'zi qolib ketgan. Qanday Zensga ko'rmaslik mumkin? Jama ham yaqinlashmoqda. Zens. Albatta juda yaqin kelmoqda. Strelok. Qanday uzoqda? Xursand knock. O'tayoladi tomondan. Qattiq bosim ostida ikkasi o'yinchilari MG o'yinchilariga. Oy, Jama. Qanday foydalardan oldi? Egoist. Yaxshi, egoist. Cheponi bilan Strelok yolg'iz qoldi.
Hech bo'lmaga bitta o'yinchini olib ketishga oldi. MG jamoasi o'yinchilari. Strelak. Tepada. Tepasida qarab turish bilan ovora. Jamoadoshlariga hech narsa qilib bera olmadi. Jamoa bitta o'yinchini olib keta oldi. Engash jamoasining. Hozirda Elite Sports Nubga qarshi ancha jang bo'layotgan o'xshaydi. Ko'ramiz. Prime, TikTok, 12, Never Keep Up. Aynan tugagan Elite Sportda jang. PH hamma o'z pozitsiyasida, ammo hisob bo'lishgan zonani boshqasini gak zararli popkada jang seriyasi. Yo, tugadi shekilli. Tugagan. Popkada 4 ta kill. Qaraqalpaqstan o'yinchilar tomonidan oldingi o'yinimizda top 1 bilan to'p olishgan edi. Hozirda minus bo'lgan jamoalarni ko'rib chiqamiz. D jamoasi 0 kill. Noob jamoasi 0 kill. Bitta o'yinchilar, bitta o'yinchi ayirgan. Tuganda software, sandoqda software. MJ. Uchta o'yinchi ayirgan. Gas. Bitta o'yinchi. Ma'lum, bizlar ko'rdik. Okay, jamoasi o'yinchilari. Akasi ko'ch. Minus o'chiragan, hop. D Elite Sportdan o'chiragan. Prime 101dan. Strelak qochib ketgan. Bundan ko'rdik bizlar. Prime jamoasi TikTok tomon harakatlanayotganini ko'ryapmiz. Zoniki Farmiya yaqinda. Prime o'yinchilar shkolada, TikTok shagada. Hop. Never Keep Up 101. Sonancha kichraymoqda. 5 ta jamoa, 9-chi. Muzix Gaming Evropa tomon harakatda. Desant Ali Halilov. Statsiyatda. Oyinlardasizlar. 212, 201 bu. Pubg yaqinida. Kim boshlar ekan jangni? Vision Sport 201 yaqinida. USA. Bir va Vision'dan ko'ramiz va kutamiz jangni. Intizorlik bilan sog'indik bizlar janglarni. Hop.
O'sha bizning guruhga. Tezbar strah. Jamoadasi bilan hazillashyapti. No, yaqin orada dushman o'yinchisi borligini bilarmikan? Tezbar. Burada 3 ta o'yinchini ko'ryapmiz. 701 o'yinchilarda. Notorious. Birinchi boshlab bermoqda. Nok kapitan. Ikkitagina qoldi. 2ga to'g'ri. Boshlab qo'yishdi 701 jamoa o'yinchilari. Javob qaytarisha oladimi? Prime o'yinchilari ham asl sekret bilan yaqinlashib kelishmoqda. Kartamizda 15 ta jamoa, 48 ta o'yinchi. Notorious. Mana ham o'yinchi. Ryza tamam. Ой, qanday nok. Strah. Notorious. Biz borligini biladimi? Voy. Notorious. O'ylanamayapti. Ursa. Bizning o'yinchilarga ham yaxshigina sovg'a bo'lisha olishda. PH. Bizning qanday kutib olishadi? Bitta o'yinchi tayyorlagan. No 12 22 jaz. Sozam qildi. Minus bitta kilo qildi. Hop. Phantom qilmayotgan harakatda. Storm. Kawasaki. Bu tomonda Ryzen. Qarab beryapti. PH va Vision Esports. Demak, raqamga bor. Hozirda shu Jusimga qarshi. Phantom. Ryzen. Turg'izish kerak jamoadoshni.
To'yisini turg'iza olmasa kerak. Ancha uzoqda va granata Phantom PH o'yinchilari. Hozirgina tutirayotgan Vijniya sport jamoasini bosib olishyapti. Phantom birga uch. Ryzen. Yo'q, qo'llar ishlayapti Ryzen. Ancha kichkina. Wow. Like a sport. Desant. O 12 jamoa 36 o'yinchi jamoaviy harakat qilishmoqda. O'yinchilarimiz o'zi skemik dotsent desant ostagida sport yaqinida sport o'yinchilariga yurish qilmoqda. Ikkita tomondan no name da minus qilolmadi sport o'yinchilari. Kamiga yana knock. Shot. Sport o'yinchilari. Desant. Desant yaqiniga granata keldi. Sezdi. Desant. Yaxshi. Shoh. Sport o'yinchisi. Eng oxirgi o'yinchi. Gol minus. Gaming foydasiga 0 ekan. Bittagina desant degan o'yinchimiz qoldi. Ikkita kill uni hisobida. PH haliyam jang davom etmoqda. Taktik yurishlar. Mumkaz. Ikki jamoasi. 3 ta o'yinchi. TikTok jamoasi o'yinchilari tepada yaxshi joylashib olishgan ikki o'yinchilari. Sonic Lakasimovich eng oxirgi matchda to'pni qo'lga kiritishgan. Neveki Pubg jamoasiga Molotmi? U qanday? Baron. Hop, Dubes. Knock. Umidjandan qurollar Dubes arujasi edi. Sakkiztagina qolishdi. TikTok va PH qarshilgan. Kawasaki Storm Phantom.
TikTok, PH yaxshi pozitsiya olishgan. Lekin 712. Nima qilish oladi? Nima bo'libdi, ey? Tak, enkas. Kiber. Wow, desant. Videoda 712 sport jamoasi ham bor. Yaxshi joylashib olishgan 712. Orqasida 701 esports. TikTok. Qaylarga oyoqda? PH hali ham harakatda turmayotgan jamoaga o'xshaydi. 9 kill. Voy, nima qilishadi? O'zix gaming o'yinchisi lobbiga yuboriladi. TikTok o'yinchilari tomonidan 7 ta jamoa, 9 ta o'yinchi. Ma'lumot uchun like 23 hozirgacha full trade zonaning yarmini qo'lga olishgan. Serverim lobbida g'aza 12 tik holatda 23 raqam jamoa bor. Enkas 4 raqam jamoa zapravkada. Hop. Like 23. Postdan keyingi video atrofida TikTok 12 likers. Hop. Son 2 jamoasi tepalikdan joy qidirishmoqda. Lekin pastga tushishga majbur. Sonra shuni taqozo qilyapti. Hey guys. Ona ancha assalomu alaykum bo'lyapti. 712 ancha yaxshi joylashib olishgan. 4 ta jamoa. Bu Enkas, Lakas 23, 712 Sport va PH jamoasi o'yinchilari. Tor. Jo'qa. Wow, ular to'xtatishgan Lakas 23 va Enkasning foydasiga ketdi bu. Kam. Qaraqalpaqstan Lakas 23 yana o'yin so'ngigacha yetib kelishdi. 712 jamoasi ham bor. Enkas albatta yana. Sonic. Oy, qanday nok 712 dan. Qanday qiynab qo'yishyapti. Lakas. Eyya. Hop, Lakasdan ziyosnoq. Albatta 212 faqat qarab turish bilan ovora. Shuni o'zi yetarli. Uchta o'yinchi ulardan tirik qolgan. Kiber rock jo'qanga bosh. Bitta 2 va bitta 3. 712 sport jamoasi o'yinchilari. Ketma-ket minusga uchraydimi? Va lobbidami? Va lobbida. Va Lakas 23 yana to'p uchun kurashda. Enkas jamoasiga qarshi. Oldingi o'yinga o'xshagan. Oldingi safar Enkasda bitta o'yinchi edi, hozirda 2 ta. Endi kuchlar teng, comeback qila oladimi Enkas? Zens egoist. Yana aynan o'sha ikkita jamoa. Voy, granata yo'q, o'tib ketdi.
Javob granata. Yo'q, boshqa tomonga ketdi. Oy, joni qanday yeb tashlamoqda Johani. Egoist va har bir jamoada bitta nok va eng oxirgi qolgan kuchlar teng. Zins va Rock Joha. Molat yo'q, aniq emas. Molatlar. Ketma-ketlik ikkita o'yinchida ham. Joha. Buna kirishib kerak. Zins. Jon kam. Va Inkesta comeback. Oldingi safar eslatib o'tish kerak. Inkesta bitta o'yinchi qolib ketishgan Lakers jamoasi bitta o'yinchisiga. Hozirda Inkesta top 1, 7 ta kill. Inkes 7 ta kill, top 1. Sonic Rock Abu Top X'ga Lakers 23. Bular ham shak emas. Top 2 da 16 ta kill, top 2 natijaga yetishdi. 212 jamoasi 8 ta kill, top 3 PH. Hozirda PH ham qolishib qoldi. 9 ta kill, top 4. TikTok jamoasi 1 ta kill, top 5. MG jamoasi 1 ta kill, top 6. Bir jamoasi 0 kill. Top 7. O'zbek Gaming 2 ta kill, top 8. Top 9 da NGP jamoasi 1 ta kill. Top 10 da 1 ta kill Samuraydan. Top 11 da 0 kill. MVP jamoasi o'yinchilari. Top 12 da Elite Sport. Top 12 natija qayd etishiga qaramasdan, ular 9 ta kill qilishgan. Biznes Sport jamoasi o'yinchilari. Top 13 natija 4 ta kill. 2 jamoasi 0 kill. Prime jamoasi 0 kill. Top 15 da top 16 da Noob jamoasi 0 kill. Den jamoasi 0 kill. Top 17 da Inkes jamoasi 7 ta kill. Top 1. Lakers ham ancha bitta tashlash lekin hop. Bizlarga 2 matchga ketishimiz kerak. Bu top Esperonchi eng ko'p kill olgan o'yinchi 6 ta kill. Jo'q eng yaxshi o'yinchi Sesi oxiri killni jamoadoshiga olib berdi. Jamoasiga. Yana bitta to'g'ri qiladi. Hop. Sizlarda keyingi match uchun jamoalarimiz tayyormi? Tak. Guess top.
Assalomu alaykum, bratан. Hiç поставить mikrofon. Bratан, ketdim men turnirga, bratан. Let's go. Так.
Так. Aydılar, şalfar, aydılar. Так, nöbür onda start. Kiramiz J'ga. Popa kimda bor? Popa sotilатын popa bormi? Prikol ısırdı. İyice balçık açılıyor falan. Что там, шүкір? Қалай Анвар, аман ба? Popa kimda bor? Popa. Popa kerak. Popa olamiz. Beshta o'yinchi.
Zona ancha kichiragan. Joylashdik. Qaysi zona? 13 ta jamoa. Qaysi jamoalardan ajraldik? Enkesda. Egoist. Minus. Vijniya Sport. Yo'q, hozirda. Haykenda. Yaxshi. Shunda. Age Prime. Beladiya Sport MVP. Hop, qochib ketishgan ha? Ko'rdim. Bu tomonda Ucuz Gaming Mark bo'lishyapti. PH Zins. Aynan tepada Elite Sport o'yinchilari joylashgan. Aynan 3 ta jamoa shu yerda Elite Sport, PH va NKS. Hozirgi matchimizda NKS g'alaba qozonishgan. Elite. Tegdi shekilli. Так, TikTok jamoasi. Tizimlikka tushayotgan hop.
It is bir, prime. Engage. Oyuncuda jamoat zotda oyuncu. Давайте спорт, Engage, City Sport. Akarsiga ouch. Qilyaptir. Just gaming, never give up. Prime. Aynan bu tomonda qo'shilmoqda. TikTok. TikTok laser. Izo. Tak. Engage jamoasida qiynamoqda. Chanok. Shoh, yo'laki sport jamoasi kelib qoldi bu tomonga. Zeus. Aziz. Jamoadoshlar tomon harakatlanish kerak. Aynan hozirda qayerda? Kutamiz. Zeus qaylarda? U jamoadoshlari qaylarda? Bitta kill. Hozirda gaz. Так. Встреча 35 önce. Hop. Tak. Yo'q, chiqarmadi boshni.
Jamoalarimiz qanday natija qayd etishsa ham, no top 4 talik aytish juda qiyin bo'lib qolyapti. Shot. Onda jamoa başta oyuncu. Oradan ayak Cemcet. Pięć. Esper. Takie sport oynasam zo'r kirib keldi mana. Guess oyunu tugatgan TikTok. Like yasiga haligacha trek. Never keep up. This gaming 12. Minus 801. Tarafına like sport. Lobbyga yuborildi. Qaraqalpaqstan jamoa. Bir jamoa so'rashadi. 6'daki yo'q. TikTok Vasco. İşte ki. Oyunlar MVP oyuncuları. Lakers 23 tarafından. Lakers 23 qanday yapılayapti bu? Bitti acaba. Tuttu oyuncu. This game. İncipiya. 312. Bunday dahshat zona. Тут пишется ему. U yoqda ekanda page. Lakers 20. 3 mi? Da, qanday? Birinchi o'qimoqda. O'zix gaming ham yetib kelgan. Nega keep up 701, 712. Hech. Va minus lobbyga yuborildi. Lakers 23 jamoasi. Top 7 natija. O'zix gaming jamoasi tarafidan. Desan, Tatsen, Halilov, Vasco. TikTok oyuncusu. Kapılar. Hop, bir tane full
Vasko tomonidan to'xtatilib qolindi. Music Gaming o'yinchilari 4 ta jamoani ko'ryapmiz. 701 TikTok, Ekipa va 712 sport jamoalari qarshiligini strah va TikTok Vaskoni to'xtatib qoldi. Vasko TikTok jamoasi top 4. Natija Ekipa Shlik 712 2. Toshmasan toshmoqda Ekipa jamoasi o'yinchilari Ayub va Ayub shoshmasdan kuzatadi. Harakatlanishga endi borayotgan paytda ishlab qolinsa kerak. Yo'q. Va Ayub zona tashqarisida. Jamoa Baron 212 uchun kurashadi. Keke, Nevegi Pub va 712 Sports. Drop kamiga. Drop kelib tushdi. Jamoalarda kuchlar teng. Va Nevegi Pub zonaga yurishi kerak. Gol minus. 712 Sports jamoasida g'alaba. Top bir natija. Qavlsa teskari o'tib ketdi. Tushmay qoldik-ku. Hop, bizada 712 sport jamoasidan top 1, 5 ta kill, Neviki Pub jamoasi 3 ta kill, top 2, 201 jamoasida 7 ta kill, top 3, TikTok jamoasida 5 ta kill, top 4, Music Gaming'dan 1 ta kill, top 5, PH 2 ta kill, top 6, Lakas 23 jamoasi 6 ta kill, top 7, MP jamoasi 3 ta kill, top 8, top 9, Prime jamoasi 2 ta kill, Lakas Sport 6 ta kill, top 10. Software как bu jamoa 2 ta kill, top 11 natija 701 Esports 0 kill, top 12, top 13 Enkas jamoasi 1 ta kill, top 13 Business Sports 0 kill, top 14 212 5 ta kill, top 1 strategy top kill olgan yurib budatsi eng yaxshi yurib Sway 212 o'yinchisi jamoasiga kerakli testlarni olib berib ko'ramiz endi qanday natija bo'ladi endi. Так, bugungi matchlar aynan tugadi. To'g'riga yetibki. Chotam.
barchaga omad. Albatta ko'rishamiz yana finalda. Aynan sizlar bilan. Ondan ertaga yana chorak final. B va B guruhlari. Gaplashamiz barchaga